Bugun sizlarga talab va istaklarga javob berayotgan mebellarimizni обзор qilib beramiz. Функциональности мощный. O'z ichiga ikki kishini sig'diradi. Размер lari ochilganda 1.95, eniga ham 1.95. Matosini qarang, qimmat matoda qilingan. Orqa taraflari полный mato. Uyingizni o'rtasiga qo'yib qo'ysangiz ham вообще zo'r turadi. Спинка lari xohlasangiz tekis, xohlasangiz yotadi. Sizlar uchun 45 gradus ham bo'lib beradi. 45 gradus qo'ygandan keyin nima kino ko'rish, yotib olib o'ylasangiz ham bo'laveradi. Besog'ir akalarim, bemalol olsanglar bo'ladi, chunki buni men ham zo'r qoldim. Ushbu mebelni xarid qilmoqchi bo'lsanglar, 3 oydan 12 oygacha bemalol bo'lib to'lasanglar bo'ladi. Muhimi, halol va hech qanday penyalarsiz. Qolgan savollar qiziqtirayotgan bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilsanglar bo'ladi.